الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل إسلام أهل إيمان عزيز مؤمن مسلمانlar السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوش geldiler الله كحمد بوسن يرتكن ربمزج شكرانلرمز بوسن من سفر aylarını آخرگ جمعالرگه هم yettik. Keyingi juma Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tavallud topgan oylarida bo'ladi. Rabiul avval oyini jumasi bo'ladi. Bu mana bugun 26-si bo'lsa, demak yana 3 kundan keyin Mavlud oylari kiradi. Alhamdulillah vatanimiz tinch, yurtimiz obod, yurtimizda pishiqchilik, xirmonni ko'targan yig'im terim Alloh taboraka va taolo yurtimizdagi barakani, tinchlikni bardavom etsin. Allohim berayotgan ne'matlari ziyoda bo'lsin. Bundan yeb ichib o'ziga shukr keltirishni Allohim nasib etsin. Nurun a'lo nur bo'lib inshaalloh istiqlol to'ylari, vatanimizni mustaqilligini bayramlari asnosiga keldik. Birodarlar, ibodatni shu zaminning ustida qilyapmiz. Ibodatni shu zaminning ustida qilyapmiz. Uyni shu zaminning ustiga quramiz. Shu zaminning ustida yashaymiz. Shu zaminning ustidan yeb ichamiz. Shu zaminning ustidan olamdan o'tamiz. Ota-bobolar ham shu zaminning tagida yotibdi. Demak, bu zamin biz uchun qadrli vatandir. Birodarlar, vatanni istiqloli insoniyat uchun mo'min musulmon uchun juda katta ne'mat. Buni falastinliklardan so'rang. Falastin ahliga borib, "Ey birodar, dunyoda armoning nimadi, orzuing nimadi?" deb bir so'rab ko'ring. Ana ular biladi vatanni qadrini. Allohim vatanimizdagi tinchlikni, osoyishtalikni, vatanimizni istiqlolini Allohim bardavom etgin. Ko'p yil, ko'p zamon bu zamin uzra taat bilan, ibodat bilan, yaxshi amallar silsilasida hayot kechirishni barchamizga nasib etgin. Hazrat janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin. Bugungi kundagi asosiy mavzu ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmaydi ham. Bu Imom al-Buxoriy hazratlarining so'zlaridir. Inson uchun ilmdan boshqa najot yo'q. Bo'lmaydi ham. Bu jinni telba teskari dunyoda odam ilm olmasa, ilm bilan shug'ullanmasa zolimga aylanadi. Hozir mana eshitamiz ilmni ahamiyati, ilmni zarurati haqida. Muhtaram jamoat. Avvalo barchangizni yaqinlashib kelayotgan mamlakatimiz mustaqillik kunini 33 yilligi bilan O'zbekiston musulmonlari idorasi va masjidimiz jamoasi tomonidan chin dildan tabrik etamiz. Mustaqillikdan keyin sobiq ittifoq davrida berkitib tashlangan masjidlarning qayta ochilishi, diniy ta'lim yo'nalishida o'quv dargohlarini ochilishi, diniy shiorlari xalqimizni qadriyat va urflarini qayta tiklanishi, jumladan haj va umra ziyoratlarga keng imkoniyatlar berilishi yurtdoshlarimizga katta xursandchilik baxsh etadi. Ana Oqlan mahallada odam hozir bordilar. Allohning taqdiridan bo'lib 78 yilda Makkaga borgan ekanlar. Doktor bo'lib Sovet ittifoqi davrida. Shunda bir ani penselinni idishda, penselin dorisini idishda zamzam suvini olib kelgan ekanlar. Endi u zamzamni ta'rifini eshitib qo'ygan odam turna qator eshiklarining tagida 100 ta ochiritmish. U zamzamni ko'rsangiz, u penselin idishdagi zamzamni hamma bunday silab, yuziga bunday surib qo'yar ekan, uni ichish qayerda? Ey birodarlar, baklashga zamzam ko'tarib kelyapmiz-u 10 litrlab, 20 litrlab kanistrlarda. Mana unaqa kunlar kelar ekan.
89 yıl Hidaye Şerif'ini okuyetkenimizde Hazreti Ustaz'ına Allah rahmet kılsın Zakircan Damlam'ını Hac kitabı kegende ötkiz var geldiler. Ya Damla Hac babını okumayız mı? Ya bari bir seyirler var mı? Seyirler koy. Böyle degen nerseni okuyduk. Hatta umudunu uzup koy gene kendi. Şimdi var mesela kendimizde indi. Yok eken dedi. Yok. 90. yıldan başlayıp 500 kişi 91. yıl 500 kişi ta 92. yıl geçe 500 kişi bop durup ondan kekin 1000 kişi 2000 kişi 5000 kişi bana indi hazır günde 23.000 24.000 kişi haclarga umrelerge bari yaptı. Bana jette oturgen adamlarına bir 70% bari peygen. 70% Şükürler bolsun ki bu ıslahatlar devam etmekte. Her yeri yenge mescidler açılışı, yenge dini talim muesseseleri faaliyet başlanışına guvah bulup durumuz. Bana özümüz deyem kuruluyat. 45 yıl, 50 yıl degende bana Allah'ın beyti tikleniyat. Bu ne kadar mescidlerden Respublika'da rasa kop. Hayat mahçı, bu 15 binden kop adam sığadı bu mescidke, o da halese. 15 binden kop. O şey, 72. 73. yıllar şu mescid kuruluyatken de, o şey peyitteki kariyelerge etseyiz. O da haller, yine 50 yıldan kegin sizler kuruluyatken mescid işlerse bu meykaladı. 15 bin adam sığadıken mescid kuruladı deseyiz, 50 yıl aldın. Hayda var her cinne olup kaptı bu böyle de. Cinne olup kaptı, aklı azıp kaptı bunu de. Hayda var her. Bana ona küller böyle deken. Buna küller keler deken. Allah rahmet etsin. Bir katta ustazımız Arap dili boyunca Sovet devrindeki en zor mütehassı eydi yaptı. 83. yıl Toshkentda bir ağayınımızın anası olup kaldı dediler. Şahşunas alim aytibdi. 3-4 ta şahşunas alimler, tercümanlar bilan taziyaga kirdik. Sen Kur'an oku, ya ben bilmiyorum, sen oku, sen oku deyip. Xullas, menga hamma qaradi, ustoz siz oku verin, siz ilimli adamsız. Deyse, Kur'an'ın kı harfini bilmeyman. Şu bilen Arapçalab, yanvar, fevral, mart, april, may, iyun, iyul, avgust, amin deyip şu bilen çıkkigamız deydi. Arab dilini olimiga Qur'on o'rgatilmagan ekan. O'rgatilish man etilgan ekan. Alloh rahmat qilsin ustozni professor Ubaydulloh Uvatov aytadilar. 68. yil Ibn Sino Shayxur Rais hazratlarini kitoblari tib qonun kitoblari tarjima bo'ladigan bo'ldi. Tip kanunu kitabı başı nime bilen başlanadı? Kim biledi? Bismillah bilen başlanadı. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz rahmetlik Abdülfattah Resulü şu Bismillahirrahmanirrahim de yazıp koyduler de dedi. Kaldı başımız balaga dedi. Bir ay inüstü yap koydu dedi. Hamamız şuntırış hatı yazdık. Ozu bitti adam tercümeniyem. Uniyem tercüme kımegen. İbn Sina Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim deyip yazgeller deyip Bismillahirrahmanirrahim'ni koçurup yazgeneken şu adam. Ben şu Bodomzor'da, Bodomzor mescidinde zinanı tahtasını özgertirgeni için Moskova'ya barıp cevapkarlığı verip gelen 10 kişi 15 kişi barıp. Meşetteyem şu işler bugün. Mana endi minglagan odamlar sig'adigan masjidlar qurilyapti. Joriy yilda ham Toshkent Islom institutida magistratura yo'nalishida qabul boshlandi.
Termiz shahrida oliy diniy ta'lim muassasasi ish boshladi. Albatta, davlatimiz rahbari va hukumat tomonidan yoshlarga ularni mukammal ta'lim olishga e'tibori katta bo'lmoqda. Jumladan 2024-yilni yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilindi. Bundan ruhlangan yoshlarimiz har jihatdan yurtimizni dunyoga tanitmoqda. Dunyoning taniqli ilmli dargohlarida ta'lim olib, ilm darajalariga erishib shuhrat qozonmoqda. To'g'ri, hozircha boks bo'yicha chempionlik O'zbekiston peshqadam, lekin birodarlar, boks boshqa u Imom al-Buxoriy, Abu Iso at-Tirmidiy, yurtimizdan chiqqan allomalar Abu Rayhon al-Bayruniy, Hazrati Ibn Sino, Hazrat Imom Mahmud az-Zamakhshari, bular dunyoda yozgan asarlari naq diniy asarlarni 70%ini tashkil qiladi. Diniy asarlarni 70%ini bizning yurtimizdan chiqqan allomalar yozgan. 70%ini. Mana yangi o'quv yili ham boshlanish arafasida turibmiz. Bu ilm mavsumining boshlanishidir. Hurmatli azizlar, dinimiz ta'limotlarida ilm o'rganish va o'rgatish, uni hayotga tatbiq qilish odamlarni hayotiga yengillik olib kelishga targ'ib kuchli qilingan. Dinimiz odamlarning dunyo va oxiratiga foydali bo'lgan ilmlarni xoh u diniy bo'lsin, xoh dunyoviy bo'lsin, barchasini fazilatlik deb e'lon qilgan. Dinimizga ko'ra, Abu Hamid G'azzoliyning fikrlariga ko'ra, ilm va bilim deb atalar ekan, ilm deb ikkita narsaga aytar ekan. Allohimdan kelgan payg'ambarlar va u payg'ambarlarga berilgan ma'lumotlar to'plamini ilm der ekan. Allohdan kelgan payg'ambarlarimiz ularga berilgan ma'lumotlar o'shani to'plamini ilm der ekan. Ikkinchi ilm odamni a'zolari tabobat ilmini ilm der ekan. Qolganichi, fizikanichi, kimyonichi, kimyonichi, jug'rofiyanichi, tarixnichi, ona tilinichi, adabiyotnichi, uni otini bilim der ekan. Dinimizda ilmga ham, bilimga ham kuchli targ'ib qilgan. Dinimiz odamlarni dunyo va oxiratga foydali bo'lgan ilmlarni xoh u diniy bo'lsin, xoh dunyoviy bo'lsin, barchasini fazilatli deb e'lon qilgan. Birodarlar, biz hozir bilim deb aytyapmiz-u, lekin erkak kishi tirikchilik qilish kerak. Demak, tirikchilik qilishi vojib, farz. Demak, matematikani bilishi farz bo'lib qoladi. Ona tili adabiyotni bilishi farz bo'lib qoladi. Tarjimani qanaqa qilasiz, tarjimani? Kitobni qanaqa o'qiysiz, grammatikani bilmasangiz? Ilmga qiziqish pasayganda, uni rag'batlantirish bo'lmaganda esa turli sohalarda o'zgalardan ortda qolganlar, qaramlikka tushganlar. Agar dinga ilmlarga targ'ib bo'lmasa, uni rag'batlantirmasa, u pasayib ketgan. Undan keyin yaxshi ishlar bo'lmagan tarixda. Alhamdulillah, mana endi ilm olyapti, bilim olyapti, chet ellarga boryapti, o'qiyapti. Fan nomzodlari, professor, akademik degan unvonlarni olyapti. Bugungi kunda musulmonlar imkoniyati darajasida ilmning turli sohalarini o'zlashtirib, mohir bo'lib, diniy davlati va odamlarga foyda keltirishi, odamlarni og'irini yengil qiladigan kashfiyot va yangiliklar bilan o'zidan yaxshi iz qoldirishga harakat qilish lozim. Mo'min musulmon ilmda peshqadam bo'lib kelgan.
Mo'min musulmon hamma sohada peshqadam bo'lgan, ayniqsa ilmlarda, bilimlarda peshqadam bo'lgan. Ilm bir narsani haqiqatiga ko'ra idrok qilishdir. Ya'ni ilm bilan hamma narsani haqiqati tushuniladi, uning nima ekani ma'lum bo'ladi. Bu birinchi varianti, ikkinchi varianti. Ilm deb bir narsada savol qoldirmaydigan darajada o'rganishni otini ilm deydi. Ilm deb bir narsada savol qolmaydigan darajada o'rganishni otini ilm deydi. Ilm so'zi Qur'oni Karimni turli ko'rinishlarda 750 marotabadan ko'proq joyda kelgan. Ilm deb 750 marotabadan ko'proq joyda kelgan Qur'onni. 750 marotabadan ko'p joyda kelgan ilm so'zi. Bu ham islom ilmining qadri baland ekanini bildiradi. Qur'oni Karimning dastlabki nozil bo'lgan oyatlari o'qi xitobi bilan boshlanadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Iqro bilan boshlanadi. Zero bilim o'qib o'rganish sabablik hosil bo'ladi. Albatta dunyoda ham oxiratda ham bilimliklar bilan bilimsizlar teng emas. Bilimli kishilarning darajalari baland bo'ladi. Alloh taborak va taolo bu haqida oyatida aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب أيتين يا الله رسول أيتين بلديغانلار билан билмайдиганлар тенг бўлурми дар ҳақиқат фақат ақл эгаларгина эслатмалар олурлар. Ey Allohning payg'ambari ayting. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar teng bo'lurmi? Albatta Alloh taborak va taoloni his qiladiganlar aql egalaridir. Mana shu oddiy insondan ko'ra doktorlar Allohni yaqin taniydi. Chunki ular odamni a'zolari bilan shug'ullanishadi. Odamdagi mo'jizani yaqindan aniq bilishadi. Ana tadqiqotlarga qaraganda, statistik ma'lumotlarga qaraganda har qanaqa mo'min kofir doktor har qanaqasi oxiri islomni qabul qilar ekan. Tabobat yo'liga kirsa, naryodan musulmon bo'lib chiqar ekan albatta. Chunki odamning a'zolari odamni iymon keltirishga majbur etadi. Odamning a'zolari odamni iymon keltirishga majbur etadi. Bitta misolni aytaylik. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Surai Mulkda Alloh taborak va taolo aytadi. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون Ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın Resulü, aytin, o Rabbiniz sizni huddi darahlarını östürgeni kebi sizni östürgen, ündürgen, Sizga quloqni berdi, eshitmoqni berdi. Sizga ko'rmoqni berdi. Sizga demoqni, og'izni berdi. Lekin sizlardan juda ozchiligingiz bunga shukr etursiz. Gaplarni qarang. Sizlarga eshitmoqni, quloqni berdi. Sizlarga ko'rmoqni berdi. Sizlarga og'izni berdi. Juda ozchiligingiz bunga shukr etursiz.
Qiziq joylarni eshiting. Qur'on qoidasiga ko'ra birinchi aytilayotgan narsa keyingi aytilayotgan narsadan ustun ekanligini bildiradi. Birinchi kelsa Qur'onda ketida kelayotgan narsadan ustunligini bildiradi. Iya. Ko'zdan quloq ustunmi? Ustunligini eshiting. Ko'z oldini ko'radi. Ikkita yonni ko'radi. Kechqurun ko'rolmaydi, orqani ko'rolmaydi. Quloq orqani ham eshitadi, ikkita yonni ham, kechasi ham eshitadi quloq. Ko'z uxlab qoladi, quloq uxlamaydi. Chunki agar quloq uxlab qolsa, odam uyg'onmas ekan uyqudan. Yotar ekan turmasdan ovush bo'lib, mahsulot bo'lib. Uchinchisi quloq, quloq. Ne Alloh taboraka va taolo ichida nog'ora pardasini moylab turadigan yog'ni tashkil qilgan ekan. O'sha odamning nog'ora pardasini eshitadigan pardasini moylab turar ekan. Aytmoqchi, mashinni moyini 5000 da almashtirganmiz, 10000 yurganda almashtirganmiz. Hech quloqni moyini ham almashtirganlar bormi ichimizda? Hech almashmaydi-yu bu yo. Ne turadi, yaxshi bo'lib. Undan tashqari, quloqning ichidagi haligi moy sassiq, achchiq narsa ekan. De artganimizda chiqadi o'zi. Badbo'y va achchiq narsa ekan. Uni hikmatini ko'ring. Odam boshini yostiqqa qo'yib yotadimi? Agar o'sha nog'ora pardasini moylaydigan yog' o'sha Allohim tashkil qilgan o'sha yog' yaratgan o'sha yog' qiyomga o'xshagan murabboga o'xshagan shirin bo'lsaydi gul rayhonlarga o'xshagan xushbo'y bo'lsaydi odamni qulog'ini qurt qumursqa bosib ketar ekan. Hech kechqurun e'tibor berganmisiz? Chibin g'ing'illab uchib keladi, og'izga kirib ketishi mumkin, burunga kirib ketishi mumkin, quloqqa kirmaydi. Haligi quloqni nog'ora pardasidan qo'rqar ekan. Moyidan qo'rqar ekan. Birodarlar, quloq orqasidan iymonga kelar ekan inson. Eshitish orqasidan iymonga kelar ekan. Aytmoqchi, payg'ambarlarning ichida ko'rlari bo'lgan ekan, karlari bo'lmagan ekan. Chunki hidoyat quloq orqali boradi. Birodarlar, shuncha narsani sanab turadi Alloh taboraka va taolo. Juda ham ozchiligingiz bunga shukr etursiz. Tavba qildim. Pandemiyada quloq eshitmasa yomon ekan ey. Shunaqa bo'lib qoldi. Azonlarni eshitmayman. Ya'ni o bolalarga nikoh o'qish kerak, roziman degan so'zlarni eshitmayman. Ishkal. Apparatlar taqdim u alik vang'illab bir narsa ko'tarilib ketadi uni ovozi. Ey Allohim, o'zing tekingagina mukammal qilib bergansan buni. Voy birodarlar, juda ozchiligingiz bunga shukr qilursiz. Mana shu narsalarni ilm o'rgatadi. Yana oyatida aytadi: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'tarib qo'yur. Ey mu'minlar, sizlarning ichingizdagi ilm ato etilgan zotlarni baland darajalarga ko'tarib qo'yur. Har qanaqa ilm odamni darajasini oshiradi. Har qanaqasi. Xohlagan sohani ustasi bo'ling, azizsiz, xohlagan yurtingizda, xohlagan davlatingizda, xohlagan zamonda. Ilm shunaqa narsa.
Muhterem azizler, bana şimdi hem okup öyledik. Beni İsrail Allah Teala'dan özlerine bir padişah soruştu. Allah Teala ularga Talut'nu padişah kıldı. Talut'nin padişah bo'lishiga hem onun başkalardan ilimde üstün ekeni sebep bo'lgan. Bu haqida şundoq deyiladi. Manasını okuyayım ben. Yani ularga peygamberlere Allah sizlerge Talut'nu padişah etib yuberdi dese ular, unga üstümüzden qanday hem padişahlik bo'lsin. Axir hukmronlikka biz undan haqliroqmiz-ku. Bundan tashqari unga mol mulk ham mol ko'p berilmagan-ku deyishdi. Bani Isroil shu gapni gapirishdi. Alloh taboraka va taolo ilmlik bir Talut degan insonni ularga bosh qilib qo'ysa, ular g'ash kelib aytayapti. Allohim, nega buni bizga bosh qilding? Bu bizdan boymas-ku bu. Bizdan boymas-ku, bundan ko'ra bizni o'zimiz haqliroqmiz-ku podshohlikka. Deyişti. Peygamber aittiler. Allah onu sizlerge, onu tenleb, onu ilim ve cismani cihetten ziyade etti. Allah tebarek ve ta'ala halk padişahligini uzu haklıgen kişi gibi yeredi. Allah keremi kin ve bilimdandır. Uzu biledi kim gibi verişini. Allah tebarek ve teala bilsen onu muhakeme etelmeydi bendesi. Hahleysiz mi, hahlemeysiz mi? Allah tebarek ve teala ilim ehlini uluğulab. Adamlar birer hükümünü bilmeyi kalgenleri de ularge müracaat kılıçını büyürgen. Çünkü ular özlerge ata kılıngen ilim hikmet sebeplik. Meselelerge yeçim tapadılar. Yaxşıyam alim var, yaxşıyam ulema var. Adamların meselesi ki yeçim taptıradı. Bana onu ne içtin? Bir ahmak bir iş koyadı. Anca yıl buldu. Bana şey itibat amallarda buluyordu iş. Ertelep eşik takılı yaptı. Assalamu aleyküm aleyküm assalam. Gelin. Yukarıda bir hıcaletlik meselem var. Anneme mesele. Keçkırın çipke genedim. Aynlar bilen oturduk. Gep geçteydi. Mesulü çipkesem kelini sütünü sağıp koyduğun eken haliki sütünü içi varım ben. Şimdi anam bop kaldı. Ben bunge kanakı şimdi er katınçılık kılaman. Ballar var, üçte bala var. Dep kaldı. Undan tashqari yana bir voqea bo'lgan, uni ham 4 ta bolasi bor. Er bilan xotin bitta yilda bitta tug'ruqxonada deyarli bir kunda tug'ilgan. Tabiat muzeyini oldida tug'ruqxona bo'lardi. 78-yil shetda ikkita ayol tug'adi, bittasi o'g'il tug'adi, ikkinchisi qiz tug'adi. O'shalar katta bo'lib bir-biri bilan quda tushib qoladi. Endi masala ko'taryapti. Masala shundan iboratki, Sovet davrida hamma onani sutini bitta qozonga solib, hammaga ichirgan. Demak, bu meni singlim yoki opamga aylanib qoldi. Degan masalani ko'taryapti. Kitobni gapini eshiting. Radoat degani, radoat degani. Emizish sobit bo'lishni. Otani radoat deydi, emishni otani radoat deydi. Bizni mazhabimizda o'g'il boladur, qiz boladur. Bir, o'g'il boladur, qiz boladur. 2 yashar u 6 oygacha bo'lgani 2. Qiz boladur, o'g'il boladur. 2 yashar u 6 oygacha bo'lgani o'z og'zi bilan vositasiz, butilkasiz, qoshiqsiz onani ko'ksidan bir marotaba topib, tortib, bir qo'ltim o'tkizsa radoat bo'ladi. Chaqaloq 2 yashar 6 ga yetmagan chaqaloq o'zini og'zi bilan butilkasiz,
qoshiqsiz onani ko'ksidan tortsa-yu bir qo'ltim o'tkizsa razoat bo'ladi. Demak, ani sutini ichib qo'yganga hech narsa qilmagan. U hech qanaqa karohat joyi yo'q uni. Ana uniki bo'lsa, er xotin bir joyda tug'ilganlar. Uni onasining sutini bitta qozonga solib, qaynatib keyin ichirgan. Unda ham razoat hosil bo'lmaydi. Birodarlar, yaxshi ham olimlar bor, yaxshi ham kitob bor. Yomasam yo'limizni topib yuralmaymiz. Yana bitta misolni eshiting. Bir masjidga kirsam, tog'aran to'nkarib qo'yibdi gilamga. Hay endi mana tepalarni yuvganda, olib kirganda tog'arani qop ketibdi, olib qo'ymabdi dedim. Keyingi namozga kirsam yana turibdi. Nega bu yerga tog'ara qo'yib qo'ygansizlar? To'nkarib qo'ygansizlar. Tunov kuni bir otaxon peshoblarini tutalmay qoldilar, shetda siyib qo'ydilar. Xo'sh, endi bu kitobda o'qivdik, bir domla aytdilar, katta odam siyib qo'ysa, u siydik degan narsani 3 kun ariqqa oqizib qo'yish kerak ekan, deb aytdilar. Barakalla, ha? Yana nima deb aytdilar yana? Shunga endi shuni to'nkarib turibmiz. Baraka topkurlar, buni bitta masalasi bor. Yosh katta odamni peshobini haqiqatda oqar suvga sop qo'yish kerak. Agar oqar suv bo'lsa, bir ikkinchisi. U gilamni yoki palosni katta kichikligiga bog'liq bo'lgan masala bor. Agar katta gilam bo'lsa, o'sha siydik tegan joyini o'zi yuvilishi vojib bo'ladi. Katta gilam bo'lsa, kichkina gilamcha bo'lsa, uni olib chiqib suvni tegiga qo'yish vojib bo'ladi. Iya, katta gilamligi, kichkina gilamligini qanaqa aniqlaymiz? Barakalla. Gilamni bir chetidan ushlanadi, dey silkitiladi. Silkitganda nariyoq tomoni qimillasa kichkina gilam bo'ladi. Silkitadi, agar nariyoq tomoni qimillamasa katta gilam bo'ladi. Bo'ldi. Ota go'ri qozixonami? Suv bilan toza bo'ladigan narsa, lekin etta bitta katta xato bo'lgan. Katta xato otaxonni izo qilishgan. Shu odam namozga chiqalmadi. Shuni ko'rmaslikka olib qo'ya qolgin. Bilmaslikka olib qo'ya qolgin. Shu otaxonni izo qilguncha. Birodarlar, ilm hamma narsani hal qiladi. Ilm hamma narsaga baho beradi. Agar ilmsiz baho berilar ekan, ilmsiz yondashilar ekan, u odamni adashishga olib keladi. Ey Allohim, barchamizga tavfiq bergin, rusht bergin, hidoyat bergin. Bir ulug' ne'matni ilm qilib yaratgan ekansan, Allohim, shu ilmdan barchamizga nasib etgin. O'g'lon qizlarimizga nasib etgin, yurtdoshlarimizga nasib etgin, avlodlarimizga nasib etgin. Yana o'sha Imom al-Buxoriydek, Imom at-Tirmiziydek, Imom Zamaxshariydek ulug'lar, zabardastlar yana yurtimizdan chiqsin. Alloh taborak va taolo ilm ahlini panohida asrasin. Yana bu mavzularga inshaalloh qaytajakmiz.